Assalomu alaykum, aziz obunachilar, YouTube chorva ishqibozlari. Sizlar bilan chorvachi bola. Bugungi sanamiz 2025-yil 5-oktyabr, haftaning yakshanba kuni, aziz obunachilar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Quva tumani, Quvani Qo'shkechidan. Bir bosh yaxshi narxda sotiladigan sigirimiz bor. Shuni sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beraman. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like, ekranning o'ng tomonida obuna bo'lish tugmachasi bor. O'shani bosib qo'ysalaring, videomiz sizlarga SMS tarzida yetib boradi. Aziz obunachilar, yonidagi bolasi ikkinchi bola mana. Jonivoriga qaranglar. Mana. Yonidagi bola ikkinchi bola. Molimiz bo'yi 120 chiqadi. 6 dona tishi bor. Yelinlari mana 4 joyda. 8 litr sutga. Mana. Orqalari. Jonivor yeb ichishi, sog'lig'i hamma yo'q joyida. Turishiga e'tibor beringlar. Bitta xo'jalik sigiri. Mana. Yelinlari ham 4 joyida jonivor. 8 litr sutga, molimiz bo'yi 120, Qora Shahzoda so'raganlarga. Mana, aziz obunachilar. Bitta xo'jalikda o'ynatadi jonivor sut bilan. Narxi 22 million 500 ming so'm, butun vodiy bo'ylab доставка si bor. Vohalarga kelishtirilgan holatda. Mana. O'zbekiston bo'ylab iloji bor. Aziz obunachilar. 4 yildan sut chiqishi hamma yo'q joyida. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 93 345 33 45. Yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqaveringlar, kelishtirib beriladi. Molimizni yurishlari hamma yo'q joyida. Bitta o'zi noshanchilik imkoniyati yo'q. Xudo xohlasa, olsalaring, uylaringda hamma yo'qni ko'rib olaverasizlar. Mana. Aloqaga chiqishlaring mumkin. 93 345 33 45. Xonada 1 oylik gumoni ham bor. Bolasi o'zi 2 oylikdan oshib qoldi. 2,5 oylik shunaqa bo'ldi mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Bitta xo'jalik sigiri. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like, ekranning o'ng tomonida obuna bo'lish tugmachasi bor. O'shani bosib qo'ysalaring, videomiz sizlarga SMS tarzida yetib boradi. Xayr, salomat bo'linglar.